o'zbek milliy kinochiligida yangi sahifa ochyapmiz desak mubolag'a bo'lmasa kerak. Va umid qilamanki, bu fikrimga serialni tomosha qilib o'zingiz ham amin bo'lasiz. Dadam Samarqand viloyatining hokimi lavozimiga tayinlanib, biz Jizzaxdan Samarqandga ko'chib kelganimizda bu shahar menda qanday taassurot qoldirganini juda yaxshi eslayman. Dadam ozgina bo'sh vaqt topdilar deguncha bizga Samarqandni ko'rsatardilar. Tarixiy obidalar bilan tanishtirardilar va buyuk tarixiy shaxslar haqida so'zlab berardilar. Bo'sh vaqtimda tez-tez o'sha qadimiy maskanlarni ziyorat qilib, buyuk qahramonlar hayotini o'rganar edim. Shohizinda, Bibi xonim, Registon maydonida yurar ekanman, xayolimda o'sha tarixiy davrlarni tasavvur qilar edim. Bir kun kelib, imkoni bo'lishi bilanoq o'tmishdagi buyuk tarixiy shaxslar haqida biron film tayyorlanishiga o'z hissamni qo'shaman degan niyat bo'lar edi. Chunki faqat filmlar orqaligina o'sha manzarani tasvirlab berish mumkin deb o'ylardim. Albatta, bu serial turli bahs, munozara, balki tanqidlarga ham uchrar. Biz bunga tayyormiz. Biz har bir fikrni hurmat qilamiz va fikrlarni xilma-xilligini qo'llab-quvvatlaymiz. Va nima bo'lganda ham oldimizga qo'ygan har bir rejamizni bajaramiz. Bu loyihani ham uddalay oldik deb o'ylayman. Buning uchun barcha ijodkorlarga, aktyorlarimizga, Homiy Orient Finans Bankga, Madaniyat vazirligiga va shaxsan Ozodbek Nazarbekov hamda loyiha bosh prodyuseri Mehmet Bozdaqga katta rahmat aytmoqchiman. Yana bir bor g'urur bilan aytaman. Biz uddaladik. Rahmat.